telegram o'zini algoritmlari kodlari bilan xohlagan bir fantaziya yetgan darajada bot ochishga tayyor shans qilib qo'ygan bugun telegramdagi botlar haqida gaplashamiz gaplashamizbotlar ko'payib ketib video bo'lib ketgani uchun videoni ikkiga bo'lishga qaror qildim birinchi videomiz birinchi videodagi birinchi bot bu uh, rondi fake bu bot ko'ngil ochar bot hisoblanadi bu botga xohlagan bir rasmlaringni tashlab bersalaring sizlardan video tanlashni so'raydi kanalna o'zini videolari bor xohlaganlaringcha xohlagan videolaringni tanlashlarng mumkin bo'ladi xohlasanglarn o'zlaring jo'natsanlar ham bo'ladi oxirida turgan birinchisini tanlab qo'yapman va bizga mana bot mana shu rasmni прикольный qilib chiqarib beradi do'stlarni ustidan bir kulib o'tirgani desa ham bo'laveradi hazillashgani ko'ngil ochgani mana bu rasmda o'zlaring videoda ko'rishlaring mumkin rasmni qanaqangi holatga keltirib berganini do'stlar kanalga подписаться qilishni unutmanglar to'qson foiz odam без подписка ko'ryapti mana ko'rib turganlaringdek rasmda chiroyli qilib o'zi прикольный qilib beryapti qanaqangi dastur r pro tilini bilish shart emas faqatgina oddiy bot botlarni hammasini ssilkasi videoni описанияsida bo'ladi yoki telegram kanalimizdan topishlaham mumkin kirib подпсаться qilsalari bo'ladi qlisha mumkin keyingi bot bu bot ham judayam ko'p funksiyalarga ega ko'p botlarda reklamasi bor edi kanalga подписаться qilib qo'ygandan keyin ishlaydi bu hozir o'zimizda ham keng tarqalib kelyapti u rossiyada eskidan bor edi kanalga подписаться qilganimizdan keyin bot автоматически ishni boshlaydi bu yerda ham memlar ya'ni kulgili rasmlar yasab beradi misol uchun man yana bitta shu aktevni o'zini olyapman rasmni internetdan скаchat qilib oldim rasmni tagida xohlagan bir yozuvlaringni yozsalaring oldin internetda ko'p bo'lardi bu narsa vkontakte chiqqan edi hozir endi telegramda oddiy botlar yasayapti ko'rib turganlaringda rasm tagiga tekstni yozsak an shu tekstni rasmga qo'yib beradi oldingi bir memlarga o'xshatib fantaziyalaring xohlagan narsalaringni yozishlaring mumkin bo'ladi bu yerda ham sсылkasi videoni opisaniyasida bor kirib o'tib bemalol foydalansal bo'ladi bu buyda bundan tashqari yana shriftlarda har xil shriftda yozib beradi misol uchun niklaringni xohlagan bir shriftda yozsalaring bo'ladi bunga ham alohida bir dastur olishlaring shart emas manda birinchi kiaanga kelib qo'lgan so'z shu bo'ldi mana ko'rib turganlaringdek har xil shriftlarda yozib beryapti xohlagan biro'zlaringga yoqqan shriftni ustiga bosalaring tekst avtomatik копировать qilinadi o'tib nastroykaga niklaringni e, mana shunaqangi bir ajoyib shriftlarda yozib ham bo'ladi bu narsa ham oldin biri qiziq edi hozir ham kimga qiziq bo'lsa bundan tashqari mana avatarka esalar ham bo'ladi internetda pulga pоdpiskaga odam qo'shishga qilib berishadi multfilm sifatli rasm tagida smi yozilgan bot yuz foiz bepul hech qanaqa reklamasi yo'q hech qansizlardan odam olib kelishlaringni so'ramaydi ko'rib turganlaringdek mana парни qizlar bo'lsa девушкаham bo'laveradi то statistika bo'yicha kanalimizda hammasi o'g'il bolalar qiz bolalar yo'q an ko'rib turganlaringdek просто man xohlagan bittasini tanladim mani internet uncha yaxshi ishlamagani uchun rasmlarni ham hammasini ochilishini kutib o'tirmasdan to'g'ri kelganini tanlab qoldim a rasmni ham bizga chiroyli qilib tayyorlab berdi avatarkaga главныйga qo'ygani multfilm shaklda qilib bu yuz foiz bepul hech qanaqangi bir narsalar talab qilmaydi sizlardan bundan tashqari yana rasmni ustiga tekst yozib bera oladi bu bot buni ham tekst qaysi tarafda bo'lishini tanlab qo'yib tekst yozasizlar va bo'ldi ko'rib turganlaringdek hozir mana rasm ochilsa rasmni tepasida shu pas teкс yozib beryapti bunga ham hech qanaqa dastursiz keyingi botimiz bu text voice match hmm, text to vise bu botam, bot ham прикольный bot hisoblanadi eslatib o'taman do'stlar keyingi videoyimiza bundan ham qiziqroq bo'ladi bo'lishga harakat qilaman botlar ko'paydi ikkiga bo'ldim bu botda ovozlarni o'zgar tekstni o'sha tanlagan ovozlaringda o'qib berishadi iloji boricha kril harflarda yozish kerak bu o'zbek tilida ham bu buetga farqi yo'q algoritmlar ishlaydi to'g'ri kelgan bir nimani tanlayapman ovozni tekstni yozyapmiz tekstga layk bosishni unutmanglar deb yozibqo'y qolamiz uzun bir tekst yozib o'tirmasdan tekstni yomon tarafi bu buyerda tekst qisqartirilgan uzun tekstlar yozish uchun yo sotib olish kerak bo'lmasa bir nechta akkauntlardan foydalanish kerak bo'ladi laye bais nе unutmalar eshitganlaringni o'zi xohlagan o'sha tanlaganlaring bo'yicha o'qib beradi mузыка sifatida buni ham yuklab olishlaring mumkin bo'ladi telefonga va xohlaganlaringni jo'nataverasizlar keyingi botimiz bu kino otarish uchun bot bu botni ссыlкasi ham pisaniyada hamma botlarni ssilkasi описанияda bo'ladi bu yerda ham funksiyalari judayam ko'p misol uchun попulyarныйga kirsalar ham kinolar chiqarib beryapti treylerini ko'rishlaring mumkin xohlasalar kinoni ko'rishdan oldin kino qanaqaligini treylerni oddiy o'tib ko'rib ols bo'ladi bu yerda ham mana shu reklama kanalga подписаться qilish va undan keyin tashlab beradi bundan tashqari bu botda kinolarni onlayn ko'rsa ham bo'ladi buning uchun o'sha menyusida tepada birinchi birinchida turibdi ko'rsatamiz иракалмая zo'r serial ko'rmaganlar bo'lsa ko'rishlarni tavsiya qilaman смотреть onl bizdan mana kinolarda xohlagan bitta kinoni tanlash mumkin kinoni saytida onlayn tarzda ko'rsalarin bo'ladi manda internet ozgina sekin ishlagani uchun ozgina qaytyapti та o'zi yaxshi ishlaydi o'tib bemalol zerikanda kinolar ko'rib o'tirsalaring bo'laveradi volk wall stret ham zo'r kino eski kino lekin yaxshi olingan saytida onlayn tarzda ko'rsalaring bo'laveradi undan tashqari yana saytida boshqa kinolarni ham taklif qiladi o'tib hozirgi paytda onlayn kino ko'rish uуе pullik bo'lib qoldi rossiyada bu yerda bepul keyingi botimiz airdrop kripto bu bot pul ishlash uchun mo'ljallangan bot kanallarga подписаться qilib yoki bo'lmasam рeferальная sistemasi ham bor ya'ni sherinlangni olib kelib birorta do'stlaringni подписаться qilsa o'sha orqali ham sizlarga kriptovalyuta qo'shiladi yoziladi pul faqatgina kriptovalyutada kriptovalyuta hamma bilsa kerak hozirgi paytda nimaligini shu bot bilan kripvalyuta ishlasa bo'ladi по крайней мере shunadeb yozib qo'ygan o'zim sinab ko'rganim yo'q на свой риск deganday yo'q sinab ko'ringlar xohlasalaring yo'q ато bunaqangi imbotlar hammasi kопеyka to'laydi o'zlarinni fikrlaring xohlasalaring o'tib ishlatib ko'ringlar bu botan, üçün, misal, çün, rantavir, botuq, çöp, adamlar, botla, bot ham pul ishlash uchun lekin botlarning orqasidan misol uchun bironta bir qiziq bot ochib odamlar botlar botga подписаться qilib odam yig'ilgandan keyin mana shu botga reklama jo'natish orqali mana shu bot orqali pul ishlasaham bo'ladi chalkash nima bo'lib ketgan bag'di qiziqsalaring yoki bo'lmasam bir odam ko'proq botlaring bo'lsa sinab ko'rishlaring <laughs> mumkin tekshirsalaring bo'ladi mana yangi bot ochibqilib ko'rdim kiviga o'n rubl pullaring bo'lsa yechib olsalarham bo'ladi yumaniyga ellik rubl kartaga ikki yuz rubl pul bo'lishi kerak yechib olish uchun keyingi botimiz bu tanishish uchun ya'ni odamlar <laughs> bilan yangi do'stlar orttirish <laughs> uchun bot midho bu bot ham manimcha asosan rossiyada ishlasa kerak o'zbekistonda bilmayman o'zbekistonda test qilib ko'rmaganman rossiyada o'zlaringni shaharlaring bo'yicha endi rossiyani birorta bir shahri bo'yicha odam ham mumkin bo'ladi qizlar bolalar kim qiziqtirsa endi hozirgi paytda bilib oladim keyingi bot bu odamlarni oxtarish bu to'g'risida glaz degan bot bor bu to'g'risida ham gapirganman bular hammasini oldingi videomizda telegram bu yangi dakni degan videoda aytib o'tganman ko'rmaganlar bo'lsa kelib o'tib ko'rishilingni tavsiya qilaman xohlagan odamlaringni bir danniйlari orqali qolgan qo'shimcha ma'lumotlarni topsalar bo'ladi telefon nomeri yoki bo'lmasam rasmi pochtasi shunga o'xshash narsalar bo'ladi bunaqangi botlar analoglari ko'p keyingi videoda bular to'g'risida ham batafsil gapirib o'taman kanalga подписаться qilib layk bosishni unutmanglar keyingi videomizda asosan darknetga moslashgan botlar to'g'risida video qilamiz darknetga kiradiganlar uchun juda judayam kerakli bo'lgan botlar bor telegramda buni ko'pchilik bilmaydi yuzerlari ya'ni ssilkalari keng tarqalmagan yashirincha hisoblanadi lekin kanalimizga o'tib ko'rishlaring mumkin bo'ladi bu botlar haqida ham undan tashqari yana odamlarni данныйlarini bepul xohlagan bir topishlaring mumkin bo'lgan botlar haqida yeah, ham gapiramiz hammaga rahmat